30 yil o'qib o'qibsiz-ku qo'limda dedi bir olim shogirdiga. Nimani o'rgandingiz 30 yilda desa, 6 qator so'zni o'rgandim dedi. Nimani o'rgandingiz? Yer yuzida o'malaganki jonivor bor, rizqi Allohning zimmasida ekan, rizq haqida g'am qilmadim dedi. 30 yilda 6 qator so'zni o'rganib o'qibdi va o'qibdi. Kirgizibdi mo qalbiga. Rizqini Allohning qo'lida ekan, g'am qilmadim dedi. Ikkinchisi nima desa, innamal mu'minuna ikhwa debdi Alloh. Hamma mo'min aka-uka debdi. Birorta mo'minga qalbimda g'illag'ashligim yo'q. Mag'ribdagi bitta musulmonga yomonlik esa xafa bo'ldim, xuddi o'zimga aytgandek, mashriqdagi xursandchilik esa menga aytgandek xursand bo'ldim. Yaxshi. Yana nimani o'rganamiz? Har bitta kishini do'sti bo'lar ekan deydi, shagird aytayapti domlasiga. Meni do'stim ibodat ekan deydi. Bular chiqasi do'st emas ekan deyapti. Ishonaveringlar, chiqasi do'st emas. Chunki bu do'stlar qabr ustida turib, ustiga turib potoq qo'yib ketishaveradi. Lekin ibodat degan do'st bor ekan dedi. Men bilan